Xotin, Ha? iPhone bilan gulab keldi senga. Nima qilib? Asabimni g'ajvoraman hozir. Asha iPhone'ning puliga 65 kilo go'sht beradi. Sho'rvasini solib bilqillatib ichib o'tirardi. Buni 30 mingga bergan telefoningiz esizdami? Yana 10 yil ishlataman. Sirazi borib 10 ming so'm nazaratiga bo'lsa ham qaytarib olib keling pulni. Mana u iPhone olmaling. Boring. Yana bir kamaz g'ishim qoldi. Yarim soatda tashib beraman. Xotin, nima qilyapsan? Usta chaqirib beraman men. Hozir usta chaqirsangiz pul deydimi? O'zim o'rtalarni chaqirib qo'yganman. Kelishadi, shuni o'zimiz g'isht ko'tarib tonda olib qo'yamiz, voy. Xo'p, tushundim. Hech yo'q, men erkak kishman, pul ketsa ketar, yordam berishpi? Shunda bir kasa ovqat ko'payadimi? Siz pul topishni yor boring, uy qurishni buyib beraman. Xo'p, o'zim xotinim. Ha? Asab o'tadil. Boring, ayingiz bilan dadangizga 1-2 kun turib keling borib. Hadi bor do'rasini o'zi yaqinda kelgan bo'lsam, endi 1 yil bo'ldi. Bormayman, men o'zimiz uyimizda rosa yaxshi ko'raman. Endi shu bo'yi ukam uylayotganimizda boraman. Ukang, endi to'g'ri kirdi, xotin. Ko'p gapirma, borasan. Bormayman, Shuni urishmanglar ko'chada. Hech kim urushayotgani yo'q, keliniz go'zal sanoniga bir haftadan beri olib boramayapman. Boray, sen ham xotin bo'lib. Men o'z tabiiy go'zalman. Men o'zi chiroyliman. Bir sarpam badaning olib bersa, shuni qirg'ishdan o'tkazib, betimga qo'yaman, chippa chiroyliman-da. Uyda mingcha chechali shampun bor. Ashunga suv quysam banch bo'ladi. Hayr. Xotingiz lotereyada yutib olganmisiz? Meni ham xotinim og'ziga shuni tupurib qo'ysin. Xotin oshirib yuboryapsan, gapga ketyapsan. Bitta taksi chaqirib bering. Ha, taksiga ham pul ketadimi? Yo'q, valsapda qizida borma, qizida kelma. Qochang. Qochang. Yo'q, rasud qilarmikan?